Voh, baribir qishloqni pagodasi boshqacha-de. Anaqisi yesicho-de, kakraz-de. Voy, niki-de, axlat bo'ldi-de. Boylik-de. E, qalaysan ukam? Tuzumsan? Inamligilar tuzumi? E, kap katta bola bo'lib qolsanlar, e? Haligi ko'zim chiqib ketdi-de, kimni o'g'riyding? Voqt akani o'g'liman. Ha, Voqt akamlargilagilimi? E, charchamang, hayot cho'chimagin, xo'p ukam? Ha. O'zi ketganiga bir hafta bo'ldi, e, chumo. Uch kun qiynaydi hijron, uch kun qiynaydi sog'inchim, uch kun ko'ngillar. Assalomu alaykum, ona, Voy, bolam. tuzumsiz? Voy, keldingmi? Yaxshimisan? Voy, yelkangga nima qildi? Onajon, bizada shunaqa ko'rishadi-da, yelkangga qoqib qo'ying. Hozir otang kelsin, yaxshilab qoqib qo'yadi. Ustingga nima juldirvoqi kiyib olgansan? Bor ustingni almashtir, e? O'tkir aka, Toshkentdan menga nima olib keldingiz? Senga Toshkentdan boru Sifati Travel degan shirinligidan olib keldim-de. Biz hammamiz bachalar bilan mana shunaqa yeymiz-da, o'tirib olib. Men krashinda bo'laman-u. E, men bu sifat shirinliklarni jani pastdagi G'oppor akani do'konida ko'rganman. G'oppor akadan did bor-da, nima olib kelishni biladi-da o'zi. 2 kun Toshkentga ketib o'zgarib ketibsizmi, O'tkir aka? O'zgaradigan bolaga bir kun ham jetadi, tushunolsanmi? O'zgarmaydigan, yillar ham yurib turib, man san deyishni bilmaydi o'zi. Seni ham Toshkentga olib ketardim-u, lekin уверенimdagi qizmassan-da, o'zi tushunolsanmi? Aytadi-yu, haligi, teng tengi bilan tezak qopi bilan deb turib. Yusufcha o'zingga boshqa tezak top, tushundingmi? Man senga tezak emasman o'zi. Tezak deysanmi o'zingcha? Yinang yer tezak, tushundingmi? Uydalang tezak. O'zi tezakmishda. Voy, men bu qora tappaga hech nima demadim-u? E, malades o'g'lim, malades. Rahmat ada, rahmat. Soyalaringizda, duolaringiz bilan yurimiz-da, aka, i ota. Toshkentchani o'rganibsiz-a? Hozirroq, hozirroq. Faqat toshkentliklardan o'rganmassiz-da. Yarashganini qara, yarashganini. Ada kiyimimmi? Ko'zingni ko'kargani. Nimadir xato ketdi-da.